Yol qoidasi umr foydasi deb bejiz aytilmaydi. Yo'l qoidalariga qat'iy rioya qilishni nazoratga olish muhim vazifaga aylandi. Mamlakatimizda hatto maktabgacha ta'lim muassasalarida ham yo'l xavfsizligi qoidalari o'rgatilmoqda. Afsuski, ayrim haydovchilar tufayli yo'llarda ayanchli yo'l transport hodisalari soni kamaygani yo'q. 3-aprel kuni kechki vaqtda Surxondaryo viloyatining Termiz shahrida dahshatli avariya sodir bo'ldi. Buning oqibatida bir inson hayotdan bevaqt ko'z yumdi. Keng jamoatchilikning muhokamasiga sabab bo'lgan ushbu hodisa haqida viloyatdagi muxbirimiz Muqaddas Panjiyeva batafsil so'z yuritadi. Termiz shahridagi avtomashinalarni vaqtincha saqlash maydonchasida 40 dan ortiq avtomashinalar siz ko'rib turganingizdek turli xil ko'rinishlarga kelib qolgan va 3-aprel sanasida Termiz shahrida sodir bo'lgan yo'l transport hodisasi sabab ushbu avtomashinalar safiga Nexia 3, Toyota hamda Cobalt rusumli avtomashinalar ham qo'shildi. Bunga asosiy sabab esa 3-aprel sanasi kechki soat 21:00 atrofida Termiz shahrining At-Termiziy shoh ko'chasida 3 ta avtotransport vositasi ishtirokida sodir bo'lgan avtohalokat edi. To'qnashuvlar natijasida qisqa soniyalar ichida yong'in ham yuzaga kelishga ulgurdi. Atrofga to'plangan odamlar, o'rab olingan manzil, qutqaruvga kirishgan xodimlar ushbu mudhish hodisaning atrofida bo'lishdi. Albatta holat o'z-o'zidan bu darajaga yetmaydi. Kimdir yo'l qoidasini buzmasa, 3 ta avtomashina bu holatga yuz tutmaydi. Aslida nima bo'lgandi? Toyota minivan transport vositasi tezlikda oshirib harakatlanib kelyapti. Nexia 3 avtomashinasi yo'l harakati qoidalarini buzgan holda bu belgilanmagan joydan qayrilib olyapti. Bu transport vositasini o'tkazmasdan yo'l transport hodisasi sodir etilyapti. Natijada Nexia 3 avtomashinasini urib yo'l chetida turgan Cobalt avtomashinasini ham orqasidan urgan Toyota avtomashinasi yo'l chetidagi daraxtga borib urilyapti. Yo'l transport hodisasi natijasida Cobalt avtomashinasida qisqa tutashuv sodir etilyapti, yong'in chiqyapti va yo'lovchi sifatida harakatlanib ketayotgan bir nafar fuqaro Cobalt avtomashinasining orqa o'rindig'ida bo'lgan voqea joyida yong'in sababli vafot etyapti. Olib borilayotgan ko'plab targ'ibot tashviqot ishlariga qaramasdan yo'l transport hodisalari soni ortsa ortayapti-ku, lekin kamayganini sezayotganimiz yo'q. To'g'rimi? Bunga asosiy sabab nimalarda deb keltira olasiz? O'sha haydovchilarimiz, asosan aksariyat yosh haydovchilarimiz, malakasiz haydovchilarimiz qoidalarga bepisandlik qilishlari, mana shu kabi ayanchli hodisalarni kelib chiqishiga sabab bo'lib kelmoqda. Viloyat miqyosida turli xildagi 48 ta tezlikni aniqlovchi radarlar bor va ular asosan M41 va M39 avtomobil yo'llarida o'rnatilgandi. Tezlikni aniqlovchi moslamalarimizni o'sha hududlarda ketma-ket joylashtirdik. Chunki bitta-ikkita joylashtirsa haydovchilar tomonidan o'sha qaysi hududda radar, chunki radar belgisi turadi, 5 qirg'ichi yo'l belgisini ko'radi, demak radar bor. Undan keyingi radarni sekinlatib, radardan o'tgandan keyin yana tezlashib harakatlanishni boshladi. Biz ketma-ket har xil kombinatsiyalar orqali qo'yib joylashtirdik. Shu kungacha 2 ta xalqaro trassada, mana 1-kvartal tugadi, 3 oy yakuni, 4-oy boshlandi. 2 ta xalqaro yo'lda hali inson o'limi bilan bog'liq yo'l transport hodisasi kuzatilmadi. Endi nima bo'lyapti? Endi navbat o'sha qoidabuzarlar ichki ko'chalarda, shahar ichlarida tezlikni oshirishi. Haqiqatan ushbu avtohalokat ham Termiz shahrining markaziy ko'chasi, xalq tili bilan aytganda esa yubileyda sodir bo'ldi. Yo'l esa xatoni kechirmaydi. Qoidalarni mensimaslik, ko'rib turganingizdek, moddiy boylikni yo'qotish tugul, javobgarlikka tortilish, bevaqt o'lim, yaqinlarning yo'qotilishi bilan to'lanadi. Muqaddas Panjiyeva, Xolmat Nimatlayev, Surxondaryodan.